Bu ikkisidan qaysi biri qiziqchiroq ko'rinyapti? Qiz bola. Yaxshi, bu qiz sizni hozir 1 daqiqa ichida kuldirishga harakat qilib ko'radi. Agar siz kuladigan bo'lsangiz, qiz bola 100 ming so'm yutib oladi. Agar kulmaydigan bo'lsangiz, 100 ming so'm sizda qoladi. Ha, roziman. Bu bolani kuldirish uchun siz 3 ta shart bajarasiz. Birinchisi latifa aytib berasiz, ikkinchisi esa biror bir qiziqarli video qo'yib berasiz, uchinchisi o'zingizga xohlasangizni qilasiz. Ha, roziman. Unda yaxshi, siz birinchi shartni boshlashingiz mumkin. Bir talaba domlasiga imtihonda savol beribdi. Domla, hamma savolga noto'g'ri javob bersam bo'ladimi debdi. Domla aytibdi, nimaga debdi. O'quvchi aytibdi, chunki hech qaysiga to'g'ri javob bilmayman-da debdi. Bo'pti, ikkinchi shartni bajarishingiz kerak bo'ladi. Hadi bitta kulgili video qo'yib bering. Speak English. Ashek. What is this? What is this? My name is Ashek. My name is Ashek. Kuldingizmi? Yo'q. Sizda oxirgi imkoniyat qoldi. Undan oldin bitta narsani aytib o'tishim kerak. 6-dan 12 aprelgacha ishonchning barcha filiallarida istalgan meblingizni 12 oyga foizsiz va boshlang'ich to'lovlarsiz xarid qilishingiz mumkin. Qani ketdik, 3-shart, oxirgi shart. Chicken banana, chicken banana. Va kulishga muvaffaq bo'ldingiz. So'nggi soniyalarda va qarshi hujumda ushladingiz. 100 ming so'm pul sizniki. Sog' bo'ling, yaxshi kunlarda ko'rishaylik.